Onajon, farzand bo'lib bir marta ham oyog'ingizni yuvmagan ekanman. Meni kechiring. Nig'matjon, yaxshimisiz? Keni, tinchlikmi, nima bo'ldi? Voy, eshitmadingizmi? Kecha Xullas, mahalla raisi meni chaqirib, sizlarni oila eng namunali, ibratli oila deb menga mana shuni sovg'a qildi. Endi men bu matohni ishlatishni bilmasam, shuning uchun bittaylarga sovg'a qilsammikin deb o'ylanib turibman. Bitta telefon uchun nimalar qilishmaydi bular, tavba. Onajonim, ataylab siz uchun oldim. Voy, ana rosa yarashdi. Voy, bu bujiteringda xotininga ismi yozilgan-ku, Ziyoda. Yo'q, umringiz ziyoda bo'lsin deb ataylab shunaqasini oldim. Onajonim, jannatim.